Assalomu alaykum. Biz sizlar bilan sog'inch sohili bo'ylab sayohat qilyapmiz. Bu sohilda shunday bekat borki, u joyda umrbod qolging keladi. Sog'inch hissini ba'zan qondira olmaysan. Sog'inaverasan, sog'inaverasan. Bu ota-onalarga bo'lgan sog'inchdir. Bugun biz mana shu tuyg'u haqida suhbatlashamiz. Xudoybergan ota va Malika aya Ergashevalar. Xudoybergan ota 1910-yil Toshkent viloyatining Chinoz tumanida dunyoga kelgan. Malika aya Ergashiva 1925-yil Farg'ona viloyatida tug'ilgan. Xudoybergan ota dehqonchilik qilish bilan birga kosiblikning sir asrorlarini ham o'rgangan. Malika aya ikkovlari birgalikda 10 nafar farzandni tarbiyalab, o'qitib, halol mehnat ila voyaga yetkazishadi. Ikkovlari dehqonchilik bilan shug'ullanishgan. Farzandlarni mehr oqibatga ham mana shu jarayonda o'rgatishgan. Bizning ota-onalarimiz mehnatkash bo'lgani uchun kamsiqin, joy yetimparvar bo'lishib juda anaqa xushchaqchaq, odamsevar odamlarni anaqa yaxshi ko'radigan insonlar edi-da shunday. Yaxshi qo'l ochiq insonlar edi shunday. Dadamiz ayniqsa unga mehmonlar kelib qolsa xursand bo'lib o'tkazgan joy topdi, xursand bo'lib hammamizni ammalarimiz ham hammasini juda yaxshi o'zini qizidek qilib kelib kutib mehribon edi juda. Shu mehribonchiligi shu akamda ham ukamda ham bor, Xudoga shukr. Katta kelinlar bo'laman. Mana tushganimga 50 yil bo'ldi. Shu xonadonga kelin emas, qiz bo'lib ketdim. Qaynota qaynonam mehnatkash bo'lganligi sababli biz ham shularga qarab, shulardan o'rganib, mana bolalarimiz ham hammasi mehnatkash, bir-birini hurmat qiladi, izzat-e'zoz anaqa qilib yurishadi. Mana hammamiz ahl yig'ilishamiz. Haydarali, Haytboy, Ahmadali, Rahmonali, Bibi Xadicha, Habiba xon, Halima xon, Oyzoda xon, Haytboy oliy toifali o'qituvchi, Ahmadali O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan quruvchi, Rahmonali muhandis, mexanik. Xudoybergan ota va Malika ayaning barcha farzandlari oliy ma'lumotli, hunarli. Ular oilali hamdir shu bilan birga o'z oilalaridan tashqari mamlakat rivoji uchun ham hissalarini qo'shyaptilar bugungi kunda. Rahmatli onamizni yo'qotganmiz, men xizmatda bo'lganman. Onamiz juda rostgo'y, kamgap inson edi. Bizning tarbiyamiz mahkam ushab, birovni nimalarga xiyonat qilmaslikka agarotlari qo'shnilarimizda dehqonchilik ertaroq pishardi. Sholaga uncha-muncha yoshlik qilib tushganimizda koyi bizni urishib qaytarib otamlarimni shunday tarbiyalagan. Halollikka, to'g'rilikka o'rgatgan. Otam onam o'tib ketgan, akam hozir Ahmadali akam qolgan. Shu ota-onamiz o'rnida shu akam boshchilik qilib, hammamiz boshimizni shu yig'ib, bir joyga yig'ib o'tirishlashib, maslahatlashib, o'yin kulgi qilib bir-birimizga mehrni orttirib o'tdi akam.
Bugün biz halol mehnat ile jamiyatga foydasi tegayotgan farzandlarni tarbiya qilgan Xudoybergan ota va Malika aya Ergashevalar haqida suhbatlashamiz. Biz ular mehnat qilib yashashgan Toshkent viloyati Chinoz tumanida bo'ldik. Juda ko'p ibratli fikrlarni eshitdik. Hozirgi suhbatdoshimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan quruvchi, Shuhrat medali sohibi. Mana shunday tahsinga sazovor ota-onaning farzandi Ahmadali Xudoybergenov. Hoş geldiniz Ahmadali aka, ko'rsatuvimizga. Chinoz tumanida bo'ldik. Ukalaringiz, singillaringiz bilan suhbatlashdik. Hatto mahalladagilar bilan ham suhbatlashdik. Aka-ukalarning oqibati juda kuchli. Bu ota-onangiz hayot vaqtlarida sizga bu haqda ko'p o'qitirishganmi sizlarga yoki o'zlarini shunday tutishganmi hayot vaqtlarida? Ko'pchilik bo'lishgan, bitta oilada 10 ta farzand, 5 o'g'il, 5 qiz. Bular bir-biriga bergan mehri, bir-biriga bo'lgan oqibat bu bizga qondan qonga o'tgan, ko'zdan ko'zga o'tgan. 10 ta aka singil yig'ilganda hamma farzandlar bilan 70-80 to'p ketardik. Shunda yosh kattalar gapirganda yoshni eshitib juda oqibatli bo'lardi. Bizning oiladan xuddi shunaqa. Otangizni qaysi jihatlari sizda bo'lishini istagansiz yoki aksincha? Otamni serqirli odam edi. O'zi juda ham o'zini ustida ishlaydigan odam. Avvalambor yoshligida kurashchi bo'lgan, shu o'zbek kurashini kurashchisi bo'lgan, ovchi bo'lgan, kuchli dehqon bo'lgan. Endi hozir tadbirkor deymi, o'sha davrda juda ham o'zini ustida ishlagan kuchli dehqon bo'lgan. 3 marta hosil olardi o'sha payt. Otangizni qo'llari juda ochiq, serhimmat inson bo'lgan ekanlar. Farzandlar ko'p bo'lgan oilada hammadan orttirib, yana insonlarga ehson qilish qanday bo'lishi mumkin, Ahmadali aka? Endi o'sha davrda juda qattiq mehnat qilingan. Farzandlar ham birgalikda mehnat qilishgan. Farzandlar ham biz ham birgalikda mehnat qilgan. Erta turlar deb aytdi. Maktabga borguncha uy ishlarini qilib, keyin maktabga ketardik. Maktabdan kelardik, maktabdan keyin xuddi shu ota-onamizga yordam beramiz. U paytda elektr energiyasi yo'q, chiroqda o'tiramiz, chiroqda dars qilinardi. Gaz hozir keldi, gaz degan narsani o'zi bilmasdik. Elektr energiya, gaz yo'q edi. O'sha paytda men 59-yil 1 sinfga borgan bo'lsam, maktabni bitirganda svet kelgan biz aka. Elektr energiyasi 69-yil maktab bitirgan o'shanda svet ko'rganmiz. Shu oiladan 5 ta oliy ma'lumotli mutaxassis chiqqan. Xoling o'qituvchi bo'lsin, injener bo'lsin. Shu ota-onamiz harakat qilgan. Onamiz juda aqlli ayol bo'lgan, juda ko'p onamizni o'rganganmiz. Onam o'tirardi. Birinchi ozodalik ketib berardi. Ikkinchi dars talab bo'lardi. Xatolar to'g'rilanardi. Agar tartib buzilsa, chora ham ko'rilardi. Hech kim xafa ham bo'lmas, chunki halol pokiza aybdor bo'yiniga aybini olib qo'yilardi. Onangiz juda erta bu olamdan o'tgan ekanlar, 53 yoshda va otangiz o'shanda yoshlari katta bo'lgan, oralaridagi farq deyarli 15 yosh bo'lgan ekan. 14-15 yosh bo'lgan ekan va otangiz ham onangizdan keyin ma'lum muddat kasallikka chalinib qolgan ekanlar. Onamiz juda yosh ketgan, 53 yoshda ketgan. Men o'ylayman, endi aqlimiz yetdi deyapti, juda og'ir mehnat bo'lgan shu paytda. Kolxozdan pilla beriladi. O'zi uylak. Kichkina u paytda pilla o'zimiz tashqarida yotamiz, pilla ichkariga qo'yiladi. Agarot u paytda transportda yetishmaydi. Pillaga banklarni arabada olib kelinadi, chunki boshqa iloji yo'q. Juda og'ir mehnat qilganmiz, yosh bo'lganmiz, ko'p narsaga aqlimiz yetmagan. Biz charchab uxlab qolganda kechasidan shu pillagilarga bak sop chiqqan. Kasallik shundan orttirgan. Onamiz o'zi
juda mehnatsevar, aqlli, dono ayol edi. Shu endi aqlimiz yetyapti. Har birta gapini gapirganda odamga og'rimaydigan juda ma'noli fikr aytardi. Mana shu ishlarimizda hali maqollar turadi aytilgan. Bizga tarbiyani yaxshi bergan ekan. Hayotda qiynalmadim hech qachon. Hamma qiyinchilikmi, xursandchilikdami, otam, onamni gaplari esimda turadi. Shunday eslaymanda o'zim tutib olaman har doim. Oiladagi ildiz, tartib, intizom bolalarni rivojlanishiga albatta ijobiy ta'sir qiladi. Ya, albatta, masalan, mana yana bir o'zim, ayolim navaralarni maktabga borib surishtiramiz. O'qituvchiga gap qaytaradimi yo'qmi? O'qituvchining talablarini to'liq qabul qiladimi yo'qmi? Balkim ota-onalar ishda imkoniyati chegaralangandir, lekin bizda imkoniyat bor. Borib o'rganib kelamiz. Keyin agar bir xatosi bo'lsa, uyda tushuntirish. Bolalar birinchidan ota-onasini, keyin ustozlarni hurmat qilmasa, u avloddan avlodga hurmatsizlik o'tib ketaveradi. Hurmat shu yerdan boshlash kerak. Sof ingliz tilida gaplashishadi hozir. Qishloq maktabda o'qishgan. Chunki har shanba kuni kechqurun nabiralar yig'amiz. Ular bilan suhbat o'tkazamiz, bir-biridan gaplashtiramiz. Chunki farzandlarimiz ingliz tilini tushunadi, ular xatolarni to'g'rilaydi. Va oqibat bo'ladi. Oqibat bo'ladi. Yig'ilish. Yig'ilish. Albatta hammasi bilan mana shu 14 ta nabirani yig'amiz. Kelinlar ham keladi, qizlar ham keladi. Undan tashqari Ahmadali aka, biz Chinozda bo'lganimizda ukangiz, singillaringiz bilan suhbatlashganimizda onam o'tganlaridan keyin otam kasal bo'lib qolganlarida ikki katta akam bizga ham ota ham ona bo'lishgan. Hozirgacha mana avvaliga Hayitvoy akam, ulardan keyin mana Ahmadali akam har kuni xabar oladilar telefonda va har hafta yig'adilar hammamizni deyishdi. Shu gap rostmi? Juda ham to'g'ri bu gap. Chunki men institutni bitirib kelgandan keyin shu juma kuni o'sha kuni ikkinchi smenaga ishga harakat qilardim. Sababi otam jumaga borardi. Birinchi borib 4 ta singlisini xabar olardi. Otangiz. Otamiz. Undan keyin qizlariga kirardi. Qizlar ham chiqqan, hammasi turmush qilgan. Ularni ko'rib, keyin jumaga borardi. Siz shuni ko'rgansiz. Men shuni ko'rganman. Akam ham shuni ko'rgan. Bu oilaviy an'ana. Oilaviy an'ana. Keyin yana bitta narsa, biz shu otamiz juda o'sha paytda endi ko'p kasal bo'lib yotmadi. 5-6 kasal bo'ldi, 82 yoshda o'tdilar. Onamizdan 12 yil yashadi. 12 yilda ana shu kelinlarimizga ham rahmat, qizlarimizga ham rahmat. Otamizga hurmatan joyga qo'yishgan o'zimiz ham. Siz ham hozir har juma shu an'anani davom ettirasiz. Xo'sh, shu an'ana qaytariladi. Endi biz hozir ishlamiz juma kuni emas, shanba yo bozor kuni shu albatta qaytariladi. Har hafta bo'lmasa, ikki haftada bir yig'ilamiz. Xoloh va so'rab. Juda ham ko'p bo'lib ketar ekansizlar. Ha, ko'p bo'lib ketamiz chunki ko'p bo'lganingizdan keyin tadbirlar ham bo'ladi, kimdir to'y qiladi, kimdir ehson qiladi. O'shalar o'rtada muhokama qilinib, yordam kerak bo'lsa, o'rtada yordam bir. Haligacha bizada kassa boshqa emasdi. Bitta. Jamg'arma. Jamg'armamiz bitta. O'rtada. O'rtada. Kim to'y qilsa ham. Kim to'y qilishdan qat'iy nazar. Yoki uy qursa. Uy qursa ham, joy qursa ham, ehson qilsa ham albatta muhokama qilinib. Demak, bunda endi sizlarni ayollaringiz, kelinlarni ham o'rni katta. Agar ular bunga ko'nmasa, oilada bu kassa ham bitta bo'la olmaydi, ahillikchilik ham bo'la olmaydi. Sizni turmush o'rtog'ingiz onangizga juda o'xshab ketgan ekanlar. Gapirish ohanglari, o'zlarini tutishlari, siz sevib oila qurgansiz. Va oilangizda ota-onangiz bir-biriga muhabbat qo'yishga qarshi bo'lishmagan ekan hech kimga. Bu turmush o'rtog'ingiz onangizga keyinchalik o'xshab ketganmilar yoki siz onaga o'xshagan qizni tanlaganmisiz? Yo'q, men kursdoshim bo'lgan, birga o'qiganmiz, Patensk institutini birga bitirganmiz. Va armiyaga borib kelib, keyin institutga kirganman, men 4 yosh yoshroq. Shu onamga o'xshash joy bo'lgan ichida menga yoqqan bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. Chunki paytda yosh bo'lganmiz.
Ya onamız buna sıkıntı bakandı, cüneyim yok kaldı. Şimdi onamız bir top bakandı, bana şükürlerle uzun onastanım yakışı karışken, onamız razı olup gitken. Hemenimizde rahmatın ayeti rahatçılığını bildirip, benim kolumda can vergen onam. Maşı konadan gelin bu düşkenim gibi. 45 yıl doladı. 1978 yıl doyumuz bugün. O anda ben 3. kursu bitirgendim. Ondan ki yani 3 yıl okudu. Uzun yalkız kız bugün ama köpçülü konadan gelin bu düşkenim. Dedi ki ben ulanı uzun gidiyorum yakmıyorum. Hiç uzun gelin de çıkamıyorum. Kuttum. Ana akılaya singildi. Ana singillerge kuttu opçadı. Ular gibi o xonadandı, özüm gibi cüdeyim, yak özüm xonadanım da yakışıkıma. Çünkü ben yalnız bugünüm için uyumuzda kemçiliği bugünümüz. Kandaydı, menge zirkarlı bulardı uyumuz. Bulan xonadanı geçsin, vakır vakır, kökçilik, cüdeyim yokken. Otamı özümü otam diye korgama. O kışımızı bitirgenizde, mesela annesi oyum, oyum cüde kotta yordam birge. 4. kursu okuyduğumda, appendis bu koyamma. Appendis bu bansa diyotken, hatta uzun otonam gelip bildirişmegen. Oyum her günü, bir günde iki mahal, saat 10'da, keçhurunki 6'da suyuk okat, kaynatma okatını yetkizip durardılar. Her günü, kendisiz. Bu bunların men mesela hiç kaçın isimden çıkmaz men. Hali geçti izleyemem. Akamam xuddi shunday. Akam rahmatligim. Qaynog'am. Qaysi bolamni tug'sam har kuni ikki mahal ham ertalab ham kechqurun keyin ham ovqat qilib yurardi. Har kuni oyimdan keyin qaynog'am xabar oladigan bo'ldi. Chunki biz men kelyapman, uyimiz uzoq, u yerdan ota-onam kelsa juda kelsa bir marta keladi. Lekin bular ota-onamga bildirishmasdi hamda. Özümün singillerim bulmadığım için singilim diye görüyorum. Kızlar çünkü yaş kalışken onadan ulaki ilacı varca külünü kurtarışka hareket kılardım. Kayınsinlerim bense geçse ya bana olsunum bense geçse ya bollarını bir zikke taşıp geçişerdi. Ulanı bolları yakarıp kuttum oyimdan miras qo'ygandi. Oyim aytaman, har kuni ikki mahal borardimi? Issiq ovqat qilib orqam. Men ham qaysillarimni hammasiga har qay ovsinlarimga har kuni ikki mahaldan borardim. Ertalab kechqurun. Mana o'zimdan keyingi ovsinim ham uzoqdan tushgan Sirdaryodan. Ular ham kelishga qiynaladi, shuncha men har kuni ikki mahal borardim issiq ovqat qilib. Bollariga ham olib kelib bollariga qarardim. Endi men ham qaynona o'rnida bo'lganmanda xuddi ularni osindaymi, unga xuddi u ham hozir o'zini anaqasiday opasiday qabul qilganda ikkalamiz mana biror marta ham samanga bormaganmiz. Onamizni erta qo'yganmiz. Onamiz 53 yoshida o'tganda. U paytda men 14 yosh bo'lganman. Umrlar qisqa ekan. Şu oddiy qon kamlik kasaldan o'tganlar. Hozirgi paytda meditsina rivojlanganda balkim dardlariga Alloh shifo berib yashagan bo'larmidi. Uni jonimizni barimizga bosib olishasiz, yaxshi ko'raman degan bo'lardim. Mana siz oilada akalardan 3-chi, lekin To'ng'ich akangiz Haydar aka ertaroq o'tganlar va asosiy katta aka Hayitboy aka bo'lib qolganlar. Siz ota-onangizdan so'ng akangizni ham ota ham ona o'rnida ko'rganingiz rostmi? Rost, xuddi shunday. Akam hali avto halokatga uchrab, ikkita oyog'i kesilishga to'g'ri keldi. Ikkita oyog'i protez bo'ldi. Onu siyancağım ben edim şapaytta. Akamcılı uluq görgemiz, yaş görgemiz. Şimdi adamla bir kep gitti de.
Bundaqa mehribon, qo'li ochiq. Akalarni bilamiz, gaplashmaydi, uy talashadi, joy talashadi. O'shalarni ko'rib, eh deymiz-da, masalan, qani shu akam meniki bo'lganda hozir. Akamiz yosh ketdi. O yosh 70 yoshda ketdilar. Endi og'ir tez-tez kasal bo'ldi oxirgi paytda. Og'ir jarohlik amaliyotlar o'tkazildi. Endi umri 70 yoshda yozilgan ekan, 70 yoshda o'tdi. Ularni 3ta o'g'il, 3ta qizi qoldi. 22ta nabirasi bor. Endi ular ham bizani bolada hammasi. Akamiz ham ota ham ona, chunki bizani o'qishga kirgizishga yordam berib, bizani tarbiyalab hammamizni. Akam juda o'zi yaxshi o'qigan, ochiq inson edi. Juda mehnat qilgan. Osha bizani o'qisin deb ota-onamizni ham qiynalmasin deb uxlamasdan ishlagan kunlari bilamiz-da endi biz akamizni. Ukalarimni deb butun mehrini bizaga berdi. Endi unaqa odamlar bir kelib ketar ekan kam bo'ladi. Mana endi bilinadi hozir. Sog'inasiz. Juda ham sog'inamiz. Tushlarimda ko'raman. Ota-onamga qanday sog'insam, akamni ham sog'inaman. Bitta men emas, hammamiz sog'inamiz. Birinchi duomiz ham akamizdan, ota-onamizdan boshlaganda, akamga kelganda hammasi ko'zidan yosh chiqardi. Mehr bo'lsa kerak deb o'ylayman mana. Oqibat bo'lsa kerak. Hozir oilada siz to'ng'ich aka bo'lib qoldingiz. Hozir kattasi. Va ukangiz, singillaringiz endi Ahmadal aka bizga ham ota, ham ona deb intervyularda qayta-qayta ta'kidlashdi. Xonadonni eng kichkina kenja farzandi bo'laman. Men onam o'tganda 10 yosh, 10 yoshimda qolganman onamdan. Shunda otam. Otam, akalarim, kennaylarim hammamiz birgalikda shu uyda yashab, katta bo'lib 20 yosh ketganmiz, to'yim bo'ldi. Otam akalarim chiqardi hammasi. To'yimiz birovdan kam qilmadi. Akam ham onamizni, ham otamizni o'rnini bosib, ko'nglimizga qaradi. Yaxshi, hozir yashab kelyapmiz. Ota-onamiz bilan xayrlashuv paytida endi bo'ladi. Hammaga nasib bo'lsa qilish mumkin, lekin biz menga nasib qilgan. Ota-onam bilan rozichilik so'rayotganda shu narsamiz bo'ynimizga olganmiz. Ota-onamizga va'da berganmiz. Onamga ham xuddi shunday va'da berganmi, otamga ham. Ular va'dani so'rashganmi yoki siz va'dani? Yo'q, o'zimiz va'da berganmiz. Chunki qizlar yosh edi. Ukam ham uylanmagandi. Onam o'tgan paytda oldida o'tirib, qo'limda jon berayotganda va'da berganman. Ona, ko'ningiz to'q qiling. Bular mani yelkamga qo'yadi. Men javob beraman. Men ko'z yoshini oqizmasdan katta qilib joy-joyga qo'yaman, va'da berganman. Otam ham xuddi shunday qolgan singillarim. Otam shunday odat bordi, yaxshi. Sen bu singlingga qarisan, sen bu singlingga qarisan, 3ta ko'kiga bo'lib berardi. Umumiy nazorat o'ziniki bo'lardi shu paytda. Bu ham katta narsa, javobgarligi bor. Endi singillar hammasi yaxshi joyga tushdi-yu, baribir singillarga nimadir yetmay turadi-da. A uni ko'p odam qizga mehr beradi. Oldin singilga bersa, qizga o'zi mehr keladi deb o'ylayman. Xudoni o'zi beradi qo'ygan. Ahmadal aka, mana hozir ota-onangiz haqida ko'p eslayapmiz. Agar ular hayot bo'lganlarida, hozirgi aqlingiz bilan, hozirgi yoshingizda yana nimalarni o'rgangan bo'lardingiz? Nimalarni aytgan bo'lardingiz? Endi og'ir savol ekan. Odam ko'yni ham o'zgarar ekan. O'g'lim bor, biz onani didorga to'ymaganman. Yosh ketgan. Otam bilan ko'p yurganman, ko'p joylarga olib borganman. Mazza qilib uzoq-uzoq joylarga sayilga borganmiz, sayohatga borganmiz. O'zim rolda, bolalarim o'tirib, ukam, gohida akam, otam shunaqa qilib yurganmiz.
Otam altı kopura yürgenimizde, otamızda cüde kopnar sorgamız. Şu her bitti yapa, yapırken de uşa payette belki tasır kılmaz. Siz nasıl uşa yapılan? Vakt otadı, iki gün, üç gün otadı. Beraber insan göz göz hesabat beradı ki. Uşa hesabatta her bitti sözünü, mağzını çakışke hareket kılastı. Demek ki şuna gap payetti, ben hata kıldım mı? Yok ki hapak koydum mu, dilini artı koydum mu? Uşağından korkas, otanayız dilini artış ki. Bizden otanlarımız, çünkü bizge açık, halal, mihnat bana, mihir bana kottakıyken. Biz hıyanat kılış ki hakkımız yok da öyle ki. Hıyanat kılal mıyımız ha? Münasip buluş ki. Münasip buluşumuz ki. Ulanı, ulan kokulayken parzen bize bulduk mu yok mu? İkinci mesele tuttu taze. Belki ulan, bundan başka, bundan ne aşk buluşumuzu kokulayken de. Şimdi oturken de asıllı, ammalı oturup yaplaşken, beni bulam, işleri bulamadı, beni bulam. Reis buladı dedim, sıkbat keçeki de gözümüzü aldığımızı tuttu da. Şimdi oram etken, en zor beni bollarım bol ettikken de. O şey bize ge, stimuldu, o şenge hareket, oramızı gel. Belki hayatta onu buldu mu, yoğun bulmadık. Bizden birinci maksatımız, şu singillerini hem kızların, bollarını okutuşken hareket yapıyoruz, ekem ekelamız. İmkaniyat derecede yordam verip, haması oğul balıyım, kızlarına koklayken elbette. Ama yakışı yakışı öyle de işteşi oldu. İnisti bitirişken, yana uzun üstü işteşi oldu. Kimlerdir tedbirkar? İlmi derece hareket kılışı oldu. Kimdir tedbirkar? Yaşta gelmeye yetişim mümkün. Öyle de okubat, şu birbirine mihir bulması, berekeyim bu muydu? Şu berekeyi için mihir, okubat, üyde pakizalik buluşken, halallik buluşken. O'tganlarni oxiratlari obod bo'lsin. Shu jumladan ota-onangizni, akalaringizni joylari jannatda bo'lsin. Ularni bergan o'g'itlari, tarbiyalari mana sizlarda, farzandlarda, nabiralarda hali uzoq davom etadi. Biz sizni ko'rganimizdan, sizni fikrlaringizni eshitganimizdan xursandmiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Xudoy bergan ota-onam farzandlaridan 7 ta avloddan hozir 32 ta nevarası var, Xudoy bergan ota. Hazır gün 32 tane nevaradan bize, bizi farzandlarımız koşadigan bo'lsangiz, nevara chevarlarni qo'shsangiz, 104 ta nevara chevarlar var. Evara deymiz, evarlar 10 ta hazır günde. Hazır günde. Lekin hali to'xtaganimiz yok. Bugün biz Xudoy bergan ota va Malika aya Ergashevalar timsolida barcha ota-onalarga ta'zimdamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni, ota-onalaringizni asrang.